san'atkorning nafaqat iste'dodi, balki insoniy fazilatlari ham uning xalq oldidagi hurmatini oshiradi. Ochiq ko'ngil, odam oxun, quvnoq va g'ayratli aktrisa Huvaydo Jumayeva chin ma'noda ana shunday insoniy xislatlar egasidir. U Navoiy viloyatining Navbahor tumani Keskan Terak qishlog'ida tavallud topgan. So'lim tabiatli olis qishloqning go'zal manzaralari orasida o'sgan qizaloq ekranlarda film va spektakllarni juda ko'p tomosha qilar edi. Balki aktrisalikka havas ana shu jajji tomoshabin qalbida boshlangandir. Keyinchalik bu orzuga aylandi va uning ro'yobi san'at oliygohiga qadam qo'yishdan boshlandi. Huvaydo institutini tugatgach, O'zbekiston davlat satira teatrida ish boshladi. U shu kungacha 30 dan ortiq spektakllarda turfa rollar ijro etib kelmoqda. Arshin Mollalan, Soqov xotin kabi asarlar shular jumlasidandir. Muxlislar aktrisani kino san'ati orqali ham yaxshi tanishadi. Mehmonjonlardan aylanay teleserialidagi roli Huvaydo Jumayevaning kino olamidagi ilk ijod mahsullaridan biridir. Shundan so'ng aktrisa 10 dan ortiq kino qahramonlarini ekranlarda gavdalantirdi. Mehnatdan aslo tonmaydigan qahramonimiz hayotda qo'li ochiq do'st, namunali rafiqa, oqibatli farzand, ikki o'g'il va bir qizning mehribon onasi. O'ziga kamtarinlik, biroz chapanilik, samimiylikni hamroh etgan aktrisa bugungi kunda ham qizg'in ijod jarayonida. Zilola, sen meni bolaligimni bilmaysan, o'sha uchun men senga aytib beraman, diqqat qilib eshit. Meni bolaligim sho'x bo'lgan, zo'r bo'lgan bolalik davrimizda 4 ta qiz bo'lganmiz. Uchinchi qiz men bo'lganman. Hamma erkak qatori otam ham o'g'il farzand kutgan. Onagina bechora faqat qiz tug'ib yurganlar. 4tagacha qiz tug'. 5-inchisi ham qiz bo'ldi, bechora umri kalta ekan, chaqaloqligida o'tib ketdi. Uchinchi farzand bo'lganman. Qiz bo'lganim uchun dadam menga unaqa mehr bermagan edi. O'sha paytda. Endi keyinchalik tilim chiqib, oyoq chiqib, shirin bo'lib, polvoncha bo'lganman. O'sha yoshligimda ana rasmlar olib kelganman. Jingalak soch, shuna pompikcha shirin bo'lganman-da. Hozir farzandlarim ham o'sha o'zimga o'xshab ketadi. O'shandan keyin dadam o'g'lim deganlar-da meni. Mana meni polvonim. Endi o'sha paytlarda aytardilar, men dedi oshnamikiga, qam qarindoshlarimkiga sunnat to'yiga borganman. O'g'il to'yini dedi, ovqatini yeganman. Nonini yeganman deydi. Men ham o'g'il to'y qilishim kerak. Menga o'g'il tug'ib ber deb onamga ko'p azob bergan ekanlar. Keyin men o'g'il bola sifat bo'lganim uchun men ham xalqqa osh berishim kerak. O'g'il ko'rdim deb. Bo'ldi, men shu o'g'il qilib o'g'il to'y qilaman deganlar-da. Endi men u paytda bilmaganman. Dadamdan yuqqanman bu hazilkashlik. Dadam san'atkor emas. Biz oilada san'atkorlar bor. Amakim qo'shiqchi bo'lgan, o'sha mahalliy qo'shiqchilar to'ylarda, lekin ovozlari zo'r. Vali tog'am ham qo'shiqchi bo'lganlar, ovozlari zo'r bo'lgan. Endi bilmayman, ular o'zlari xohlamaganmi yo mablag' yetishmaganmi, bu yoqqa Toshkentga kelib, respublikaga kelib tanilishga harakat qilganmi, qilmaganmi bilmayman. Lekin oilamizda qo'shiqchi san'atkorlar bo'lgan, lekin aktyorlikka qiziqqanlar bo'lmagan. Endi mana bolaligimda, endi hammamiz ham bolaligimiz bunaqa o'tganda, o'sha ertalab turg'izardi, onam turlaring, maktabga kech qolding, tur deb zo'rg'a turg'izardilar. Boy aytganimdek sochim juda ham qo'ng'iroq edi, jingalak edi, shunaqa qalin o'sardi. Onam shunaqa zo'rg'a tarardilarda, oldilariga chelakda suv olib kelardilarda, shu namlab tarashga harakat qilardi. Shunaqa og'rirdi boshlarim, shunaqa tortilib ketar, ona hey qurigir, shu jingalak sochim tug'amanmi deb shunaqa zo'rg'a tarab rezinkaga tiqib jo'natardi. O'sha maktabga ham zo'rg'a borib kelardi. Bor darslar o'tib, shu uyimiz yonida edi. Uni ulguraman. Ana madhiya yangradi, yugur derdilar. Shu madhiya tugagancha men sinfga kirib olardim-da. Yoshimiz katta bo'lavergan sari, mana 4-chi, 6-chi, 8-chi sinf bo'lgan sari endi qiz bola bo'lar ekanmiz. Ne atrofimizdagi dugonalarga yigitlar gap otadi. Qarayman, bir xil paytda jahlim chiqadi. Nimaga menga qaramaydi bu yigitlar deyman. Endi oldingdagi dugonang menga ana sevgi xati olib keldi, menga palon yigit sovg'a berdi desa, bir yurakni qaysidir nimasi ochilsa kerak-da. Men ham xohlaganmanda, men ham yigitlardan sovg'a olishdi. Yana eng alam qiladigani qor, qishda qor yog'gan payt qor bo'ron bo'lardi.
shu yigitlar chiroyli qizlarga qoratardi-da. Hech kim menga qoratmasdi-da. Shu qort ataylim shu qortdan o'tib ketgilam kelardi. Bir tip ketsa ham, "Willinge" deb qo'ysam ham derdi. Shu ataylim ham tegizmasdi-da menga hech kim. Osha qishloqda bir e'tiborsiz qiz edim. E'tibordan chetroqda yurgan qiz edim. Osha dugonamga havas qilganman. Osha anaqa chiroyli kiyinardi. Endi biz ja to'qchilikda demayman, ja yo'qchilikda emas, o'rta holatda. Endi to'rtta qizimiz dedim-ku, osha katta opamdan qolganini kiygan, katta opamdan keyingisini keyingi opam kiyardi, undan keyingisini men kiyardim-da. Xuddi 3-chi mavsumda men kiyardim-da. Eskiroq bo'lib qolardi. Mayli, men kiyimam deb janjal qilmasdim. Endi bo'lsa bo'ldi-da dedi. Men faqat osha ko'cha kuyda bolalar bilan urushchan jal qilishga qiziqardik, boya tomlarga chiqib sakrardik. Shu yoz bo'ldi degandan onam bizning sochimizni qirib tashardi, tak tubi bilan qirib tashardi. Lekin rosa qalin bo'lgan osha tirlab ketaverardik. Xohlardim. Bir ikkita qizlar oldirmas sochini. Men sochim qoling ona derdim. Shu sochni olgandan ariqqa borib tashardik, mazza qilib cho'milardik. Mol qaraganmiz, ekin-tekin qilganmiz. Dadam bizani erkalab aldab-aldab anaqa ish qildirardi, boya g'ish quyirdirardi. Chunki to'rtta qiz bo'lganmiz. Osha dadam kuni bo'yi davlat ishida band bo'lganlar uchun molxona qurish kerak bo'lganmi, devor olish kerak bo'lganmi, shuni avval g'ish quyish kerak bo'lgan. Shu dadam bizga ko'rsatib berardi. Ana shu men ishdan kelgancha sanayman, mana shu g'ishlar kim ko'p chiroyli qilgan bo'lsa, ana shunga sovg'am bor derdi-da. Menga aytardi, "Sen qarab tursan, bularga brigadirsan" derdi. Biz ishonib, men brigadirman deb opalarimga ish berib yotardim. Opalarim meni kaltaklardi o'zingda deb. Shu bolaligim shu o'yin kulgi bilan o'tgan, lekin erta katta bo'lsam nima bo'laman, kim bo'laman o'ylamaganmiz. Shu 10-sinf bilan 11-sinfda o'tganimizdan keyin voy sinf rahbari so'rardi. Sizlar maktab bitirganlaringdan keyin kim bo'lmoqchisizlar? Shu haqida bayonmi, insho yozdirardi. O'sha paytlar o'ylardim, kim bo'laman, kim bo'laman derdim. O'sha aktrisa bo'lish, san'atga kirib kelishni xayolimga keltirmasdim. O'sha televizorda o'sha hind kinolarini ko'rganimizda bosh roldagi qizlarni libosiga qiziqardim-da. Keyin o'shalardan ta'sirlanib liboslar chizardim men. O'sha onamga keyin ko'rsatardim, "Voy, meni qizim dizayner bo'ladi" derdi. O'shdan bir ona tili fanidan tutadigan daftarimga ham ko'ylak chizib tashlardim, matematikaga ham ko'ylak chizib tashlardim-da. Keyin rosa o'qituvchilardan gap eshitardim. Keyin o'sha ximiya o'qituvchimiz Qahramon domlamiz aytardi, "Sen odam bo'lmaysan." Shunaqa qo'pol qiz edim-da. Men nazokat nimaligini bilmasdim. Shu bizning vazifamiz uxlash, turish, maktabga borish, maktabdan kelib kiyimlar yechib tashlab, mollarga qarash, uyga qarash, mana shu narsa bilan ovora bo'lib ketardik. Hech kim aytmaganki, "Ha, senga yigitlar qor otmasligi sababi senda nazokat yo'q." Men ham hech kim qoratmagandan keyin men ham to'plab keyin men o'zim yigitlarga otardim. Shaqa. Sinfdoshim aytdi, Gulmira degan sinfdoshim, "Sen artist bo'l" dedi. "Sanda artistlik bor, qobiliyati" dedi. "Yo'g'a, shunaqa kasb bor" dedim. "Shunaqa kasb bor." Ha dedim, keyin nimadan imtihonlar bo'lar ekan deb qiziqsam, ularda faqat adabiyot, tarix dedi. Tarix, ona tili. Ona tili. Ha dedim. Oson ekanki, agar matematika yo ximiya, fizika deganda men kelmasdim artistlikka, chunki bilmasdim-da ximiyalarni. Hech kallamga kirmasdi. Hech ikki odam boshqasi hech qaysi kirmagan kallamga. O'sha bilaman hozir, hech ikki nima suvligini bilaman. Chunki nimadan uyam. O'shanda rahmatli ustozimiz hech ikki oning kimyoviy xossasi. Xo'sh. Hech ikki oning o'zi nima? Nabiy O'tiring. Hash ikkoning o'zi nima? Hash ikkoning o'zi ana o'shandan qolgan, boshqa hech narsa kallamda qolmagan ximiya fanida. Keyin bo'ldi dedim, agar faqat ona til, adabiyot, tarix bo'lsa dedim, bir amallab ketamiz dedim. Adabiyot yaxshi ko'rardim. Boraman o'sha yerga, men anaqa artist bo'laman dedim. Ona dedim, shunday kirdim. Ona dedim, "Men artistlikka boraman" dedim. "O'chir" dedi. "Dadang eshitsa" dedi, "qo'ymaydi, artist bo'lmaysan." "Yo'q, bo'laman artist" degan paytimda onam, "O, artist bo'lsang, birinchidan seni er olmaydi. Artist ekan deb dedi, hech kim seni kelin ham qilmaydi" dedi. "Artist baxtsiz bo'ladi. Qo'y" dedi. "Erga tegish nima kerak, ona?
آرتس بله من تلویزیون چشم است سکور است از فخر لازم من منه منی اونا که فخر کرده گم است بله سان منی بر یخش بر یکی که یار بول سنج بر یخش خانه دانه کیل نبود سنج منی نیوارلر تو بیر سنج آن وش منی بخت دیگه منی او تلویزیون چشم سان آرکین فخر لانش من چون بخت ماست وش ایرین بلند تینش یه شاشین منی بخت و فخر دیگه نه ای دیگه ما آغاز گلاب من قاریله این بلمیت دن مالگه نه دیگه من من بوله من دب خفه بوله اوزم چه یکی چکل لب آقاد یه می ای دیگه آج بسه اوز یید ده دیب یورو برگل آنم که این دادم یاید که من دادم مهله دیگه انا شیرده ایت بیر من یغلت سنگ من یغلسم سن ارتسلیک که بارسن دیگه شو دادم یغلسن دیگه شو برینچ قطار ده اوزده اوزم یغلی باش لگم من ده اونه جانم کیچه لره دیگه من ده بولد بارسن بولد بارسن دیگه مایل آناست بارتن بابر کرال میده بر تاشکین ده ایلانه قیت عد دیگر لده دادم یگرمه همین سم پلمز بارده اویده روزگارده دادم ایت اما نه یگرمه همین پلمز بارده ده بغدای آلامز دیب کویگمز دیده بغدای آلایلیک میا سین اوخشگه جونده تیلیک می داده داده دادم ویده بغدای کب که باره دادم همه ایل بار داده میشه یگرمه همین پل بلن من آپا ملن زیب آپا ملن تاشنگه که گمز خورسه همز افتاو بزده من حالا میشه مکتب بطرگانم گچه کشلاقم نن تشخارگه چخمه گم من بردن اگه تاشنگه میشه آپا ملن که گم پایدم ده میشه پاید ده تیاترالن اینستمز جوده بر ایس که جایی ده یعنی آبش جیته سیگه آب کرده این ابو ترینت لوچون یا تخانه بیرارده پاید ده میشه پاید ده ابو ترینت لارده چطور مدت انقا بولارده بر تیار لو درس لار بولارده این تخانگه چه تیار لو درس لار بولارده او شنگه بر این چکن کری اوتردم این ده همه نستم تیار چونکه من سنت کالیجی ده ایکیل اوقب همه نستم آبو گندم منالوک نما خوشق نما شیر نما رقص نما ایتیوت نما انشلا همه سگه تیار بوب که گندم کلیب قرار بر این چکن کزدتم بر این چکن کزدتم همه او بو چخده او قلده بو قلده ها دیدم که اوزم بلن سالش دردم ها بلد بتا دیختم من دیدم مهارت بلن دیدم ده که اوچون چکن من اوزم چخدم سخنگه شنه اوخت اوچ اتراده یه دیده بو قز اوزو کرده اونقه گه دیده بو قز اوزو اینستگه کرده دیده لیکن و تیستن نول دم ده یعنی قراده بتنه سن ایتشم گرکته منشه اینده اگزامین لطفی کنن که یکی کیته سه اوننچ آگوسته مandat چکاده که این دی یه نکیلی بتوشکینه کیلی مandat بلب کیتش که شرایط ما زیادش ماست ده که بر اکی بارده بزدن کت کورس تو کرده آنش اکی که من تلفن نمیرم بیار کیتم باید دیتم دیگه نرسه ولاد باشه رقم لار آرقال بلد راده که شلع بیاردم تایل لب کیتم اکی جان دیدم من منش دیتم هم آلن دیدم من تلفن نمیرم به دماش نی بارده منش دماش نمیرم یه ایتین کردم یا کرمادم من کلیب کیچ که شرایط ما زیوخت دادم خوب داده این دک یکی که ما 11 آگوست شون نکه کت که ما مandat چکش نکلا اودش قین هیچ کیم نه تلفن دال دیگه اقل لشتر میمنده آخر بار که وقت داده یوختی من نمیل از یا چرب پویاس لی سندر پویاس لی اشلم قلا تیغ من لی دردم ده تلفن یه تیغ من لی دردم و آن خواهد 11 آگوست کیل ده تلفن جرن لاده کیچ کی پایت ده خشلاقم زده حاضرم سیوی تو چه دوش پتیم اوچ فاگنده کیون تلفن جرن لاد یکرو بار آلدم ده علی آدیدم من داتین ایت که آن تلفن کردم ها اکی نما بوده سه سینچی بیر تبریک لیم من کردین بودجت کم کنترک کم می دیدم چونکه دادم ایت آدی لاده اگر کنترک کردن اوق میسن خزم نه خز بالا نمان پول بلن وقت میمند گند لاده خب دیم بودجت کم کنترک کم دیم بودجت که آخری اورینگ ایلن بترپ سند ده اوشتم ده اوشتم شون نکه کوزم نه یوش آقیابت این دت اپایت ده بذار تیل انا تلفنم از خاله دنیک دوست داره خاله دنیک کالی دارده ایده آنام لو ویدکتور روده ولی من ننم کوب کت که شونه تلفن رو کویدم ده اوچوب چختم ده آنا دیدم دادا اخشی کرپن بودجت کی اخشی کرپن دادا آنا دیابن جیم ده یه تبرک لیمز اونا عالقش لکوتی پن هیچ کیمش نزد دیمی ابتدا ده شپید سویت یان فال ده شنا قرارم دادم هم آنام هم یغلا وتر بدله ده دادم خورسان چلیکتن یغلا گم بوسه آنام بیکار کرده شو خزبالا خالی قناق بیگنا جای بار اوقب کی لعده خزبالا نه یعنی سنت
bitta artistlikka o'qitishni har bitta ona qo'rqadi. Har bitta ona shu yomon yo'lga o'tib ketishidan, hayoti buzilib qolishidan qo'rqatdi. Shu qizim yig'lab o'tiribdi-da, "Bolam o'qima" deydi-da, onam "O'qima bolam, qo'y" dedi. "Doktor bu undan ko'ra" dedi. "Meni ko'z oldimda yur" dedi. "Yo'q" dedim. "Men boraman, o'sha kirdiman, o'qiyman. O'z kuchim bilan kiribman, ona" dedim. "Ha" dedi. "Endi 1-sentyabr kutamiz-da." Qachon 1-sentyabr keladi? Biz Toshkentga o'qishga boramiz. Endi mendan katta opam Zeba opam paytlar Toshkentda o'qirdi. Toshkentga kelganmiz. Xursandman talaba bo'lganimdan, chunki kamdan kam odamga bu baxt nasib qilardi. Mana biz sinfdoshlarimizdan 30ta bitirgan bo'lsak, shuna 6ta, 7ta yo 8tasi institutga kira oldi-da. Xursandman. Shahnoza Shermat. Ismlari sizga qanchalik tanish? Shular haqida batafsil to'xtalib o'ting. Onam menga homilador bo'lgan paytlarda dadam tillo zanjir olgan ekanlar-da. Agar qiz o'g'il tug'sang, ana shu zanjirni senga beraman degan ekan. Tillo zanjirni senga ber. Agar qiz tug'sang degan umid qilma bundan. Shunday qilib meni men qiz tug'ildimmi, tillo zanjir bilmayman bir begona ayolga ketib qoldimmi? Menga simam qo'ymaganlar-da. Dadam bormaganlarim, даже onam ko'z yorigandan keyin raddomga bormaganlarim. Keyin o'sha onam o'zlari Shahnoza, Shahnoza, Shahnoza deb ketaverganlar. Keyin onam o'sha bizda dadadan katta akani bova deydi. Bovam oldiga borib, nima sim qo'yamiz deganlarda o'sha bovam Huvaydo deb qo'yamiz deb keyin Huvaydo bo'lib ketgan. Aboya Shermat deganiga kelsak, Shermat degan boyagi tilim sekin-sekin chiqib 6 oylik, 8 oylik bo'lgandan keyin dadamning ko'ziga chiroyli ko'ringanmanda boya Pushkin sochlarim bilan. Keyin ana o'shandan keyin dadam meni Shermatim, oh polvonim deb keyin erkalatgan. O'sha turmushga chiqqanimcha dadam rahmatli bo'lib ketguncha men dadam uchun Shermat edim-da. Instant uyga borgan paytimda shuni qishlog'imizda derazalamandaqa romka-romka kichkina-kichkina romkachalardan iborat bo'lardi. Hali ko'z oldimga keltiraman shuni dadam shu derazadan qarardilar-da Shermat keldingmi derdilar-da. Turmushga chiqqanimda ham shunaqa, farzandli bo'lganimda ham shunaqa, Shermatim dedilar. Hozir shunaqa sog'inaman Shermat degan so'zni. O'sha paytda Suyunchi kino juda anaqa mashhur bo'lgandi. Shermat qo'yga o't ber, molga qara, Shermat unaqa, Shermat bunaqa. O'sha paytda dadam menga shunaqa ish berardilar. Shermat molga o't teribki, Shermat yur makkani o'rib kelamiz dedilar-da. Juda sog'inaman. Men shu sog'inishimni biladi ukam, Husan ukam. Shermat opa deb chaqiradi, lekin baribir dadamday bo'lmaydi. Qanday baxtli insonsiz, bir emas, 3ta ismni egasiz. Huvaydo, Shahnoza, Shermat. Shermat. Huvaydo opa, men bilaman, bitta ustozning qo'lida tahsil olganmiz. Aynan sizlar bitirgan yili keyin biz topshirganmiz. Aynan dramatik teatr va kino fakultetiga Munavara Abdullayevani kursiga kirganlar Huvaydo opa. Va birinchi, ikkinchi kurslarda mana ko'pchilikka ma'lum etyud darslari bo'ladi yoki jonsiz narsalarni jonlantirish holatlari amalga oshiriladi va orada mana qarang bitirganingizga 14 yildan oshibdi. Lekin haligacha Huvaydo desa hattoki bizni ham ko'zimizga xamir keladi. Tarixda bo'lmagan ekan bunaqasi. Huvaydo Jumayeva aynan xamirni jonlantirganlar. Qatan chiqqan sizda bunaqa fikr? Ya'ni hozir tushuncha berib o'taylik tomoshabinlarimizga. Etyudlar, ya'ni bespredmetkalar deyilardi, jonlantirish dars bo'lardi. Albatta, Huvaydo Jumayeva xamirni jonlantirganlar. Tasavvur qilyapsizlarmi? Xamirni jonli tarzda ko'rish. Mana bizni xolasiylar hozir ham ko'rish. Bizning institutimiz ajoyib institutda, boshqa institutlardan farq qiladigan tomoni ham shuda. Mana boshqa institutlarda mana matematika boshlanadi, fizika, ximiya ketadi-ku. Bizda boshqacha. Biz hayvonot olamida birinchi hayvonlarni o'rganib chiqamiz, birinchi ochlikda hayvon bo'lamiz. Men o'sha ustozimiz aytardi, uy hayvonlari bo'lmanglar. Uy hayvonlar mana sherimizdan kelib ketgan, hamma mushuk, kuchuk bo'lavermasin. Yovvoyi hayvonlar bo'linglar deganda rosa o'ylanib qolardik. Hamma o'zini tuzilishidan kelib chiqib hayvon tanlab olardi-da. Keyin tuya bo'lardik. Bir ajoyib instimiz bordi. Mana shu jarayonlarda bir-birimiz bilan shunaqa bir ahil bo'lib ketardik, aka-singil, opa-ukalardek bo'lib ketardik. O'shanda ustozimiz anaqa endi dedi, jonsiz narsalarni jonlantiramiz dedi.
kimdir misrovka bo'lardi. Dilafroz degan qizimiz misrovka bo'lardi. Mamtadan go'sht chiqaradi. Mamtaqa aylantib, undan yuzidan nimani solayotganini bilinardi. Men o'sha bir opamiz, bizdan katta kursda o'qiydigan opamiz, "Sen xamir bo" dedi. Asgina bo'lsa ham ko'rsata olasizmi? Nimani? Xamir. Ko'rsat mana. Вообще ko'rsatdim mana. Xamir mana, xamir. Xamir pishyapti men. Xursa. Mana xamir bo'ldi. O'ziga o'zi qoyil qolyapti yumshoqqina. Endi oshib ketyapmiz, toshib ketyapmiz. Qarayapmiz. Hay, yordam beringlar, toshib ketyapman. Mana shunaqa oxir tog'aradan tushib ketardik-da shunday qilib. Katta rahmat. Hayotingizda shaxsan Huvaydo Jumayeva oilani ustun qo'yadimi yoki san'atnimi? Ancha yomon savollanish bor-ku. Nima? Doktor ham doktorligini ham qilyapti, oilasini ham qilyapti. Nima artistlik bir nima emas-ku? Bir umrga oiladan chetga qolib, bolani tarbiyasiga ahamiyat bermaydigan darajadagi kasb emas bu, lekin. Iplasa bo'lardi. Men lekin ana shu savolni bir kun emas, bir kun bilaman, qachondir turmush o'rtog'im beradi menga. Yo san'atni tanla, yo oilani tanla deb ana shundan juda qo'rqaman. Shu xudodan so'rayman, ana shu savolni hech qachon bermasligini. O'shangacha boryapmiz, lekin hozir shu savolgacha boryapmiz. Shunaqa hayotda, unqur-chunqurlarda, gap-so'zlarda o'shangacha boryapmiz, lekin. Umuman olganda turmush o'rtog'ingiz bilan tanishuv qanday kechgan? Qanday tanishgansizlar va turmush o'rtog'ingizni aynan sizni sohangizga bo'lgan munosabatlari qanday? Boshida yaxshi edi. Boshida hamma yaxshi. Olaguncha? Yo'q, olgandan keyin ham yaxshi edi. Endi tanishuvimiz shu hamma qatori yoshlar qanaqa tanishsa boya aytganimdek, menga ham kimdir qorotsa edi deb yurgan paytlarim edi. Institutda ham shu orzu qilganman, shu qorda biroq to'q qaytib qorotsa ham deb o'shanga yomon gapirmayman, kulib qarayman deganman. O'shanda ham hech kim qorotmagan. O'sha turmush o'rtog'im bilan tanishish jarayon vaqtlarida o'zi yo bitta yo ikkita kinoda o'ynaganman, ja unaqa hamma tanib nima qilmasdi. O'sha talabalar shaharchasida yashagan paytlarimizda avtobusdan tushib yotoqxonaga kelganimizcha bir boshqa bir yotoqxonaning bolalari gap otardi, lekin 3-ta 4-ta qiz bo'lib ketardi. Endi kimga otilayotgan noma'lum edi. Men o'shanda aytardim, "Huvaydo, qo'rqma, senga aytilmayapti bu. Xursand bo'lma, senga otilmayapti. Ahvolingni qara" derdim-da. O'sha paytlarda ham hamma "Sen semizsan, semizsan" derdi. Hozir ham "Semizsan" derdi. Necham semizmassiz? Bilmasam, to'lachadan kelgansan, lekin talabalar shaharchasida yashagan paytlarimizda men yotoqxonada starsta edim. Hammani subotnikka chiqarardim, undan keyin hech kimni eshikdan tashqariga chiqarmasdim, hech kimni kirgizmasdim. Mana shunaqa xo'jayin edim men yotoqxonada. Keyin o'sha baqir, chaqir, juda qo'pol qiz bo'lganman o'sha paytda ham. O'shalarni kuzatgan ekanda hamma yigitga ham mana nazokat, nozik qizlar yoqavermas ekan. Polvonlari ham yoqar ekan, lekin ana o'shandan seni yaxshi ko'rib qolganman degandilarda. Shu gap otganlar, men gap otmaganlar. O'sha paytda studentlar o'qishdan tashqari ish ham qilardi daromad qilish uchun. Endi ota-onasi og'irlik tushmasligi uchun bizni okaxondamiz anaqada teplitsada ishlardi, pomidor teplitsada. Qishdi kuni ham pomidor olib kelib beraverardilarda. Hech yaxshi ko'raman, uylanaman demagan. Do'stona gaplashib yurganmiz. Birdaniga bir kun to'satdan uyingizga sovchi jo'natmoqchiman degan paytda men kutmaganman-da bu narsani. Men hali beri yigit kishidan gul olaman, sevgi izhor qiladi degan narsa уже armonga aylanib bo'ludi-da. Shuna kutilmaganda men sizga uylanaman, uyingizga sovchi jo'natyapman deganda devor kulib yuborganman-da. Keyin nega kulasiz degan. Bo'g'a qo'ysangiz-chi deganman-da. Endi men bo'ldi, men endi hech kim meni sevmaydi, meni erga onam aytganda ersiz qolib ketdim deganman-da. Ya shundan keyin nima uyimizga sovchi jo'natgan, ota-onam ja uzoq degan, Surxondaryoga turmushga chiqqanman. Uzoq qizim seni ha deganda borib ko'rib kela olmayman degan. Keyin men o'sha paytda hali sovchi jo'natmasdan aytganman, men shu kasbda o'qidim, 4 yil o'qidim. Mayli endi kontraktga o'qimagan bo'lsam ham, lekin dadam rahmatli o'sha akalari mulla bo'lganlarda, artist qizingni artistlik o'qityapsanmi deb ancha yil gaplashmay yurgan dadam bilan.
yo'q, bu qizimi orzuyi deganlarda, o'sha dadam uchun ham men san'atimni tashlamayman deganman. Shu baxtli, taxtli, xudoga shukr, 3 ta farzandning inasi, otasimiz. Inasi, otasi, ilohim baxtingiz butun bo'lsin hamisha. San'atda ham, oilada ham, hayotda ham hamisha baxtingizdan quvonib yashang. Ilohim. Institutda kitob o'qimasak ham bizni majbur qilishardi kitob o'qishga va buning uchun ustozlarimizga alohida rahmat aytmoqchimiz, chunki o'sha paytdagi o'qilgan kitoblar hali hanuzgacha yodimizda. Aynan sizni hayotingizda badiiy kitoblar qanchalik muhim o'rin egallaydi? Maktab davrimda o'qigan Ufuq romanida shunaqa kirib ketganman. O'sha ertalab tong otganini ham bilmaganmanda. Keyin ana Chingiz Aytmatovning asarlari kirib ketasan ichiga, tugamasaydi, kimdir vafot etib qolsa, u xo'ngrab yig'lar. Yig'laysiz, birga hamdard bo'lasiz. Baxtli bo'lganda, kimdir sevib qolganda yuraklar mazza qiladi. Ishonib kirib ketasan, lekin hozirgi asarlarda unaqa emas lekin. Lekin, demak, badiiy kitoblardan zavq olasiz va hayotingizda juda katta muhim o'ringa ega. Ja emas lekin, ja katta muhim o'ringa. Ja katta. Endi hozir, ha. Vaqt ham yo'q hozir. Vaqt ham yo'q, lekin o'qish kerak. O'qish kerak. Farzandlaringizga badiiy kitob tutqazasizmi qolmaga? Ha, ertak kitob. Endi yoshiga qarab kitoblar sotib beraman. Ot o'rnini toy bosar deb bekorga ichmagan-a dono xalqimiz. Ertami kechmi bordi farzandlaringiz. Aynan sizni sohangizni tanlaymiz. San'at yo'lida ketmoqchimiz deb qolishsa. Bekorlarni ming tasni aytibsan deyman. Eshitdingizmi? Eshitdinglar? Yo'q deyman, absolyutno yo'q deyman. Hozir ham aytaman, mana katta o'g'lim 10 yosh. Kichkinasi 5 yosh. Anaqa men ham sizga o'xshab televizorga chiqay deydi, yo'q deyman. Urush tashamayman. Yo'q bolam deyman. Mana men ahvolim ko'ryapsan. Men to'g'risini aytaman, men qiynalyapman, hozir ham qiynalaman. Chunki anaqa san'atda non yeyish qiyin. Har tomonlama qiyin. Mablag' tomonlama ham qiyin. Har xil gap so'zlar ham bo'ladi. Oilada ham notinchlik bo'ladi. Qavmi qarindoshlar, o'sha turmush o'rtog'i, do'stlari, oshnalari, amakilari to'g'ri tushunmaydi ular. O'sha kelini, men ham ular to'g'ri tushunaman, rashq qilayotganini, o'sha shaniga yaxshi gap bormayotganini men ham to'g'ri tushunaman. Men ham xohlamayman kimnidir yomon kelini bo'lishini, men ham xohlamayman. O'sha paytda bolamga tushuntiraman. Yo'q deyman. Mana men ahvolim ko'ryapsan, bolam, hali uyimiz yo'q. Uyimiz yo'q. Mehnat qilamiz. Endi pul yig'asan, uyga yetadi degan paytda uy ko'tarilib ketadi yana. Yo nimadir bo'ladi, kimgadir yordam kerak bo'ladi, unga berasan. Keyin oxiri deyman, mana hozir biz mana o'sha Milliy teatr orqasidagi ijodkorlar yotoqxonasida yashayman oilam bilan, o'sha bir xonali xonada 3 ta farzandim, turmush o'rtog'imman. Yashayman. Mana ko'ryapsan, mana shu ahvol, artist ahvoli shu. Balkim zo'r ham bo'lib ketar keyinchalik. Artistlik ham qilsa bo'lar ekan, agar sen juda yaxshi ko'rsang shu san'atni, oldin bir yaxshi kasbni, hunarni egasi bo'lasan, bu seni hobbing bo'lsin. Mayli, men agar shu kasbda ketsam, men agar o'ynagin kelsa, men iltimos qilaman, birinchi bir kinoda yo'msa nimada chiqib turasan, lekin bolam bu asosiy kasb qilma buni deyman. Non topish qiyin, bola chaqang boqolmaysan deyman. Endi bu gapimdan kasbini yomon ko'rar ekan, afsuslanar ekan emas. Shunchalik o'sha har xil gap so'zlardan, turmushdagi qiyinchiliklardan bekor tanlabmanmi deyman. Agar shu kasbimni yaxshi ko'rmaganimda men allaqachon voz kechardim. Lekin ana shu kasbni juda qattiq yaxshi ko'rganimdan voz kechib keta olmayman. Lekin oilamdan ham voz kechmaymanda. Men farzandlarimga ham bu yo'lni ravo ko'rmayman. Yo uni yo buni tanla desam, men undan ko'ra o'lib qo'ya qolay deyman. Juda qiyin. Bu gapga faqat san'at odami tushunadi. To'g'ri tushunadi bu gapni, to'g'ri. Juda qiyin bu. Undan oiladan yo kasbdan baholash, qaysi past, qaysi baland deyish, bu san'atkorga bu savolni berishdi o'zi noto'g'ri. Hayot davom etadi. Men tirik yurishim mumkin, lekin ruhim bo'lmaydi-da, bo'ladi. Xullas shunaqa, bu kasbdan voz kecha olmayman, oilamdan ham voz kechmayman. Men shu tirmashib bo'lsa ham, ikkalasini ham barobar olib ketishga harakat qilaman. O'chun menga Xudo kuch-quvvat bersin, sabr-matonat nasilasa, albatta murodingizga yetasiz, Xudo xolisa. Xudo xolisa. Xo'yda opa, nima deb o'ylaysiz? Baxtni har kim o'zicha fikrlaydi, o'zicha ta'riflaydi, to'g'rimi?
kimdir baxtni farzandlarda ko'radi, kimdir baxtni turmush o'rtog'ida ko'radi, kimdir baxtni sohasida ko'radi, kimdir baxtni shunchaki oddiy shirinliklarda ko'radi, kimdir baxtni turli xil ranglarda ko'ra oladi, kimdirlar esa baxtni pulda deb hisoblashadi. Aynan siz baxtni nima deb bilasiz? Oxirgi kimdirga kiraman men. Men yaqinda mana shu pul boylikda deb o'zimga baxt boylikda ekan dedimda oxiri. Qarorga keldim. Shunaqa qarorga keldim. Ungacha emasdi mana otam jon berayotgan paytlarida bizga o'sha teatrimizdan propiska berib qoldi. Juda bilasan, viloyatdan kelganlarga bu juda bir yetib bo'lmas bu orzu edi. Bol xursand bo'ldimda, uyga bordim, propiskadan chiqib ketish uchun Navoiyga bordim. Afsuslanaman o'sha bu nimaga dadam bilan, onam bilan bir bemalol gaplashmadim. O'sha orzuimda men bo'ldi endi Toshkentga propiskaga o'tyapman. Ertaga uni yoqqa borishim kerak, bu yoqqa borishim kerak, yana tez ishga borishim kerak degan narsa bilan uyga kiribman. O'sha dadam meni ko'rib xursand bo'ldi. O'zlari yotgan divandan tushib, qizim divanda yotsin, yerda yotmasin deb o'zlari divanda joy qilib berdilar menga. O'shandan keyin 10 kun o'tmadi, menga telefon qildi. Dadang dedi, onkologik bandga boryapti dedi. Men endi ikkinchi farzandim chaqaloq edi. 8-10 oylik edi. O'sha dekretda o'tirmadim, ishga chiqib ketgandim. O'sha bolani ko'tarib metroda nimaga dadam onkologik bandga keladi dedimda. Borsam amakim bilan keldilar. Amakimga bolalar berdim, dadam qani dedim. Dadang hozir analiz topshiryapti dedi. Juda bir yomon ekan analiz ham boyagi umurtqadan teshib ilikdan olar ekan analizni. Kasallar orasidan dadamni qidiramanda 10 kun oldin ko'rgan dadam yo'qda u yerda. Dadam yo'q. Bir odamgina o'tiribdi dadamga o'xshagan. Ozg'in duppilari boshidan tushmasdi, sochlari jingalak edi. Yo'q, duppi katta, kalla kichkina bo'lib qolgan bir dadam turibdi. Amakim kiritganimda aytdi-da, yig'lama dadangni ko'rib dedi. 10 kun oldingi dadam yo'qda o'rda. Lekin dadam o'xshab turibdi. Ranglar sarg'ayib ketgan, ko'zlari sarg'ayib ketgan. Dada deyapman, sezdirmaslik, artistlikka olib ketyapman-da. Dada, nima qilyapsiz-ya bu yerda? Turing ketdiga, navaralaringiz bilan kelganman desam, "Iye, Shermatim, keldingmi?" "Ay, mana hozir analiz javobi chiqsin, ketamiz," dedilar. Uch qaltirab ichimdan zo'rg'a ushlab o'tirdim o'zimni. Dada, nimaga dada deb nima qilgim kelyapti. O'sha yuzlari aytib bo'ldi o'sha holat berilgan uzoq yashamasligi shunday ko'zlardan sezilib qoldi. O'zlariga loppa loyiq turadigan kostyumlarini ichida bolacha o'tiribdi-da. Keyin biz vrachni oldiga kirdik amakim bilan. Bu odamni qiynamanglar deyapti vrach aytdi. Bu odamni qiynamanglar, davolataman, olib qolaman demanglar o'sha foydasi yo'q. Azob berganlaring qoladi dedi. Azob berganlaring qoladi. Bu odam hozir qattiqroq yutalsa yuragi o'pkasi titilib ketadi dedi. Qo'lingdan hech narsa kelmasligi, yoningda puling yo'qligi. Dada yana o'sha taksida mashinaning orqasida yotib ketdilar. Men uyga keldim, dadasi xo'jayinimga aytdim, men dadam oldiga ketaman dedim. Dadam juda og'ir ahvolda. Dedim, hali 60 ga endi kirib pensiya olaman deyotdi. O'sha dada men yosh bolam bilan qiynalyapman. Sog'lom paytlar telefonda gaplashtirgan paytimizda u bu kim jiyanim yo'qmi, bolalarimga qarab tursin, men ishga borib pul to'plashim kerak. Men uy olishim kerak. Bolam bilan ishlolmayapman dada deganimda, ozroq chida qizim. Men pensiyaga chiqib olay, o'zim borib bolalarga qarayman, sen ishlaysan dedi. Keyin yana bir studentligimda aytgan gapimga shunaqa afsuslanaman. Studentligimizda ham qiynalardik, och qolardik. O'sha bahor paytida kup-kupgina bo'lgan dovchalarni yib qorinni to'yg'izardik. Birolarning uyini borib yig'ishtirardim, pul berardi. O'shanga ham ko'zim qiymasdi. Chunki yonimdagi kursdoshlarim yaxshi kiyinardi. Men oddiy o'sha oyoq kiyim yirtilib qolgan oyoq kiyimlarda o'sha eskirgan yoqasi sal nimasi buzilgan mana kiyim. Men havas qilardim chiroyli kiyinishga. Yo'q, o'sha yeyishdan qisardimda borib kiyinib kelardimda. Shu orada bir marta dadamga telefon qilib, "Dada, nimaga boy bo'lmagansiz?" degan gapimga afsuslanaman men.
bu og'ir ekan farzandidan shunaqa gapni eshitish ota uchun og'ir ekan. Sen aytmasang ham o odam seni azob yetganingni bilib o'tiribdi. Qiynalib o'tiribdi ich-ichidan. Yana sen o'lgan usga tepgan qilib, "Dada, nimaga siz boy bo'lmagansiz?" deganman. Chunki maktab davrida ham yaxshi kiyinmaganman. O'sha boy aytganda e'tibordan chetda edim. Allohga beadad shukr, hozir hammani deya olmayman. 60-70% odamni e'tiboridaman. Sevimlisiman, sevimli aktrisasiman. Allohga beadad shukr. Dadamga nimaga boy bo'lmagansiz degan gapimga afsuslanaman. Keyin dadam o'sha qizim shoshmay turman, pensiyaga chiqib olay, men bor o'zim bolalarga qarayman degan gaplari o'sha kasal dadamda ko'ryapman-da. Hali endi hal pensiyaga ham chiqmagandilar-da. Men turmush o'rtog'imga aytdim, men ketdim, dadam oldida bo'laman. Dadam ko'p yashamas ekan, men dadam oldida bo'laman. Pul bering deyapman-da. Biz maqtanishmas, juda mehnatkash turmush o'rtog'im bor, halol ishlaydi. Yonimizda umuman ortiqcha pul bo'lmasdi. Faqat yeb ichishga olib qo'ygan pullarimiz bo'lardi. 500 ming, 300 ming pulimiz bo'lardi. Nimaga oshnangizdan ham so'rang, dadamni olib qolaylik, 1-2 million so'm kerakdir, boray dadamga yordam beray. Deyman, kimdan so'rayman deydi. Onasi kimdan so'rayman, hozir kimga qaynatam uchun pul berib tur deb kimdan so'rayman. Ana shu payt afsuslanganman, oh deganman, qani deyman, pulim bo'lganda deyman, o'sha dadamga, mayli men asrab qololmasman. O'sha Allohning bergan o'sha umridir, o'sha vaqtida ketar dadam. Lekin o'sha ketgunlaricha oldilarida men shu nimani xohlaysiz dada, nima yeyishni xohlaysiz? O'sha hamma narsa muhayyo qilgim kelganda, o'sha qo'lim kalta bo'lganda o'tirganman. Lekin beadad shukr dadam ko'p azob yemadi. Yaxshi bo'lib ketadi, xavotir olmang, onangiz yaxshi bo'lib ketadi. Keyin shu afsuslandim, shu afsuslandim. O'sha paytda ham qo'limiz kaltalik qildi. O'sha paytda ham pulimiz yo'q edi-da. Onam ham hali yosh edi. 62 da o'ldi, 63 deb hisoblashdi-da. Meni onam oldiga kirgizmayapti-da, sen chillarlisan deyapti. Endi onamni o'ligini doktordan olib keldi. Kirga kiraman desam qo'ymayapti-da, sen chillarlisan, bolangga ta'sir qilar, o'zingga ta'sir qiladi. Yo'q, men ko'rishim kerak onamni, ko'ray, oxirgi marta ko'ray, didorimga bitta to'yay deyman. Kirgizmaydi-da. Qo'shnining uyiga chiqarib qo'ydi meni.
keyin bir qaysi bir yaxshi ayol bilmayman, yo kelsin, ko'rsin, bir umr armon bo'lmasin, kelsin dedi. Shunday bordim. Onam baqvat ayol, ya kichkinagina ayol yotibdi. Qotib qolgan, sovib qolgan badani. Ketdi onam, ketdi dadam olib ketdi. Talabalik davri haqida bir kino ishlaganimizda hamma nimalarga aktyorlarga havasida o'sha sahnada premyeradan oldin sahnada chiqib unaqa qilishlari o'sha mana palancha qizimiz mana tugancha aktyor deb o'sha shu juda tanishtirishlariga zor edik. Endi onamni olib keldim premyeramga. Ona o'tiring mana ko'ring dedim. Endi o'sha Shiringina armonim degan kino edi. O'shanda mana hamma chiqqan endi hammaga gul beryapti. Menga hech kim gul bermayapti-da. Biroq xijolat bo'lganman, uyalganman. Onamga qarasam, onam yig'lab o'tiribdi. Keyin tushgandan keyin nima yig'layapsiz? Asal nimaga aytmading? Bittagina gul olib kelardim ko'rsa. Ona sizni ko'pga tushirgim kelmadi-da dedim. Kino tugagandan keyin, dedi. Men de buni dedi, televizorda ham ko'rsam bo'ladimi? Esmeralda o'tib ketdi-da dedi. O'sha vaqt Esmeralda beradilar. Ko'p yigitlar sevgisqor qilishadi. Nas qilaman. Nozimni to'xtatib, endi rozi bo'laman deganimda aynib qolishadi. Hozir yigitlarchi. Hey. Ovqat sovib qoldi. Qani o'tirdik. O'sha dadam mendan kamchilik topardilar-da. Yaxshi aktyor bo'lishim uchun dadamning ham hissasi bor. O'sha qaysidir kinoda o'ynaganimda yo qiziqchilik qilib chiqqanimda qizim ana shu joyda sal ana yolg'onroq ketdi-da. Yolg'onroq ketdi-da deb baho berardilar-da. Sen yuragingga qo'shmayapsan-da, yurak qo'shish kerak bunga. Shermatim derdilar-da. Dadam, sen meni qanotimsan derdilar. Sen meni qanotimsan dedi. Dars tugagandan keyin borib kafeda idish-tovoq yuvganmiz. Yarim kechasi 12 yo'l 12 da qaytayotganimizda o'sha kafeda ishlaydigan bir ikkita yoshi katta odamlar har xil taklif qiladi tushga. Men senga pul tukaman, seni zvezda qilib boraman degan odamlar juda ko'p chiqqan. Sovuq qatib yurgansan, ustingda bir issiqroq narsa bo'lmagan, oyog'ingda issiqroq narsa bo'lmagan o'sha so'zlar senga bir zo'r eshitilib, mana uyim bo'ladi, mana issiq kiyimim bo'ladi, qonim to'yib ovqat yeydi. Mayli shuni gapiga rozi bo'lib ketay deysan. O'ylaysan, keyinichi otam qatori odam bilan yashaganimni otam qanaq ko'tarardi. Bizni qishloq qavmi qarindoshlar keyin otamni qo'li bilan ko'rsatmaydimi? Aytilgan 3ta qizni yaxshi yuvib, tarab, oyday qilib erga bersang, ana jannatisan degan. Men otamni do'zax qilmayman, Xudo meni o'zimga bersin deganman. Inshaalloh voyda ota-onangizni iloyim. Allohim o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Amin. Xo'yda pa, keling endi ozgina biroz yana san'atga qaytsak. Qovun yumalatish haqida gap borganda, sizdek mahoratli odam yo'q ekan qovun yumalatish borasida. Qanaqa haqiqiy qovundimi, nima u? Majoziy ma'nodagi qovunni. O'sha qovun yumalatganlaringizdan birini, ya'ni qovun churganlaringizdan birini aytib bera olasizmi? Qiziq voqea, nima qilib qovun churib qo'ygansiz? Ha, unaqa qovunmi? Ha, shunaqa qovun. Endi yo anaqa o'sha yotoqxonada yashagan paytimiz starsa edi. Etajga ham starsa edim. Rano degan qizimiz keldi. Xoydo dedi, mana u Rano dedi, boshqa yarimta Rano boribdi. Ana shu qiz dedi, umuman oshxonaga navbatchilik qilmayapti dedi. Ye dedim, to'xta. Endi senga kimdir ishonch bilan kelib, dardini aytyaptimi? Hojatini chiqarishing kerak-ku. Shunday boya qizni ishing taqillatdim. Nima navbatchilik qilmayapsan dedim. Keyin qilmayman dedi. Nima qilmaysan sen? Qilmayman dedimmi? Qilmayman dedi. Shunday xonasiga bostirib, ikkalamiz urib ketganmizda boya Rano degan qizni. Qillasan degan. Chunki o'sha qizlar hammasi qilyaptimi? O'sha yerda bu ham ovqat yeyaptimi? Qilish kerak dedi. Keyin kaltakladim. U keyin borib ertasiga institutga borib rektorga arz qildi meni nomimdan. Rektor meni chaqirdi dedi. Minavar opam ham o'tiribdilar o'sha yerda. Men bo'ldim, haydalaman deb o'ylandim. Chunki u juda azoblab qiynaldik-da uni. Yaxshigina o'rgan ekan. Yaxshigina o'rdik. Keyin ona qizim turib olgan. Keyin siz Ramaxon boring siz chiqib yuring dedi. Men o'zimiz bu bilan gaplashamiz dedi. Shunaqa qo'rqayapman, endi bo'ldim, men o'qishdan yiqildim, men haydalaman desam
bir marta shu yerda kishini keldi. Tashaq bo'ldi dedi. Malla dis dedi, boplabsan dedi. Bunaqa qizlar mashaqa urib jazosini berish kerak edi. Bundan keyin ham dedi, qil dedi, lekin mangacha olib kelma dedi. Shunaqa bo'lgan. Avvalambor sog'liq hammaga, sog'liq tilayman. Shu kutilmagan balolardan Alloh o'zi asrasin. Kutilmagan yo'qotishlardan Allohni o'zi asrasin. Hamisha boshimizga nima kelgan taqdirda ham sokinlik bilan kulib yengamiz. Va meni hech qachon esdan chiqarmanglar. Men sizlarni juda yaxshi ko'raman. Rahmat. Aniga keling, hozir o'zingiz aytganingizdek kulib bir rasmga tushamiz istalikka. Hech qaysi ko'rsatuvda yo'q zo'r an'ana ekan, menga juda yoqdi va bu an'ana meni qandaydir kuldirdi. Turmush o'rtog'ingiz rashk qilmaydimi birovlar bilan o'ynasangiz deydi. O'sha savol juda qiyin narsa. Rashk qiladi. Rashk qila nima qilay endi voz kechib ketamayman. O'tirg'izib olib tushuntiraman. Dadasi men faqat sizni sevaman deyman. Oilangizda ham mana shunaqa tushunmovchiliklar bo'lsa, azizlar, muxlislar, tomoshabinlar, ana shunaqa tushunmovchiliklar bo'lsa, hammasini sokinlik bilan, bosiqlik bilan kulib yenging. Faqat kuling. Xurshta aka, keling bir rasmga tushaylik. Meni chaqirganingiz uchun o'rtada keling mana, o'rtaga keling Xurshta aka. Keling. Bu boyga rasm tushganimiz o'sha. Ha, to'pa-to'pa.